Adasa. Yo. Men siz bilan do'st bo'lmoqchiman. Bugundan boshlab shu qarorga keldim. Nima sirlaringiz bo'lsa, hammasini menga ayting. Men hech kimga aytmayman. Xohishimni ham aytsam bo'ladimi? Nima sirlaringiz bo'lsa, hammasini ayting. Nargiza dugoningga keyin qachon boramiz? Adasa. Axir men dugonam, menga xiyonat qilyapsizmi siz? Qo'ysangiz-chi? Ya, sen qo'lingdan kelmaydi do'st bo'lish. Past gapiramiz. Ana. Ishonsam bo'ladi? Xohishimni ham aytsam bo'ladimi? Albatta. Xullas. Esingizdan chiqib ketdi aka. Asab ketdingizmi gapingiz bilan? Yo, asab ketmadim, men esa. Nima-ku? Rejissyorman. Latifachisiz, latifachi. Ochilmoqchi edi, to'lan bo'ldi. Anavi aytasiz, ha, qiz chiroyli ekan, sevsa bo'ladi. Takoya. Sen bilan umuman do'st bo'lmaydi. Qo'lingdan kelmaydi do'st bo'lish. Mayli, xo'p. Ana kinodagi qizni qarang, yigit qanday sevadi. Men ham shunday sevasizmi, dadasi? Sevsa bo'ladi. Men sevasizmi? Sen haqingda gapirmayapman, kinodagi qiz haqida gapiramanmi? Gap ulib keting. Senga mana Karisha kinodan zo'r nom topdim. Shu boshqatdan olaylik shu kadrni. Adasi qarang, qizni yigit qanchalik sevar ekan. Ko'zimga yosh kelib ketdi. Meni ham shunday sevasizmi? Meni ham ko'zimga yosh kelib ketdi. Sevasizmi siz ham? Bizani hech kim sevmaydi. Siz sevasizmi? Nima men sevishga arzimayman. Numiyami? Meni ham ko'zimga yosh kelib ketdi. Sevasizmi siz ham? Ha, sevsa bo'ladi. Meni sevasizmi? Sen o'zingni nima tiqishtiryapsan? Men kinodagi qizni sevsa bo'ladi deyapman. Nima men sevishga arzimaymanmi? Uni buni qo'y. Senga chiroyli bitta koreyscha ism topdim. Qanday? Numiyam. Muncha chiroyli ism. Nima degani u? Ha, teskarisiga maymun degani. Dadasi.